Aholini davlat idoralariga bo'lgan ishonchini yanada oshirish, yo'l harakati xavfsizligi xizmati yo'nalishida fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolarni ijobiy hal etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i boshchiligida hamda boshqa mutasaddi tashkilot rahbarlari ishtirokida sayyor qabul tashkil etildi. O'tkazilgan sayyor qabul xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda shak shubhasiz kutilayotgan natijalarni bermoqda. Zero davlatimiz rahbari ta'kidlaganlaridek, xalq davlat organlariga emas, balki davlat organlari xalqimizga xizmat qilishi lozim. Shu ma'noda Andijon viloyati Andijon tumanida joylashgan Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutida sayyor qabul bo'lib o'tdi. Sayyor qabulda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i Saidov Olim Chorikulovich hamda mas'ul xodimlar yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi aholini muammolarini tingladilar. Shu kunning o'zida jami 27 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, ushbu murojaatlarning deyarli barchasi shu joyning o'zida ijobiy yechim topdi. Jumladan fuqarolarni yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq, ya'ni mahalla va ko'chalardagi tegishli yo'l belgilari, yo'l yotiq chiziqlari va boshqa kamchiliklar bo'yicha tegishli mutasaddi tashkilot xodimlariga ushbu kamchilik va muammolarni joylarga borib o'rganish va hal etish borasida topshiriqlar berildi. Shuningdek, sayyor qabulga kelgan nogironligi bo'lgan fuqarolarga nogironlik aravachasi, suyultirilgan gaz baloni va boshqa esdalik sovg'alari taqdim etildi. Bundan tashqari, Andijon tumanidagi 17-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti mudirining murojaatiga asosan ushbu tashkilotda tarbiyalanuvchilar uchun yo'l harakati qoidalarini o'rgatuvchi sinfxona uchun zarur bo'lgan jihozlar taqdim etildi. Shuni aytish joizki, bugun hech bir murojaat shunchaki qog'ozlarda qolib ketmayapti. O'tkazilayotgan sayyor qabullar muammolarni aniqlash, joyni o'zida hal etish, ularni bartaraf etish maqsadlariga qaratilganligi bilan ham ahamiyatlidir.